Qadirli do'stlar, bugun sizlar bilan YouTube'ga oid bir programmani ko'rib chiqamiz. Bu programma hammaga ma'qul keladi deb umiddaman inshaalloh. Qisqasi YouTube'dan film skechat, MP3 skechat qilish haqida ko'p kishi bosh qotiradi. Bu uchun bizga SnapTube degan dasturimiz yordam beradi. Oddiy Google tarmog'idan yoki browserdan poisk berib skechat qila olsangiz bo'ladi buni. Uni ishlatish yo'lini o'rgatib ko'raman sizlarga. Endi YouTube ga kiramiz. YouTube ga kirdik, endi kirganimizdan so'ng oddiygina shu video bo'lsa. Yo, albay boshqasini qo'yib ko'ramiz. A'udhu billahi. Mana endi ko'rib turganlaringiz ham bir paddilitsa degan joy bor, mana paddilitsa. Paddilitsa ham bo'lsamiz. Lekin ko'rganlaringizdek bu yerda xuddi o'sha yersiz profilimiz bor, mana o'sha programmamiz SnapTube загрузчик video. Uni bosamiz. Bosganimizdan keyin bizga ko'rsatyapti musiqa jihati bilan skechat qilish haqida i video orqali skechat qilish haqida. Istaganingiz bor mi yetdi uni video 232 megabayt qilib beradi. Mana bu yerda esa MP3. Mana bu yerda mana MP3larni bilan hammasi MP3 qisqasi. Skechat qilganingizdan so'ng ishlatsangiz bo'ladi, juda ham qulay programma. Istagan любой programmangizga ishlaydi bu narsa. Shunday qilaymi degan. Любой bir video dasturda. Endi siz balki shuni o'zidan ko'rishingiz ham mumkin. Hozir topa olamiz, vot. SnapTube'imizga kirdik. Bu yerda o'zimizga tegishli videolarni ko'rsatadi. Mana pasmotrlar bor, 1 million 45 million misol uchun ko'p tomosha qilingan. Shuni ichidan ayirib olib ko'rsak bo'ladi. Ha, nuqta qo'ydingmi? Bir narsa kirjat qilish juda ham oson. Подписка bu yerda bor, мой файл, который siz skechat qilgan dasturlar hammasi bor asqas. Bu man profili. Hammaga tavsiya qilaman, bu narsani oddiygina Google ga yozamiz, mana qiyinchilik joyi yo'q. Google ga yozamiz, SnapTube. SnapTube. Mana o'z ko'rsatdi. Mana ko'rganlaringizdek, har xil versiyasi bo'lib berdi. Har xil versiyasi bor mana. Mana bular hammasi o'sha shu dasturga kiradi. Oddiygina bosganingizdan so'ng yozib yubordim, nima bo'ldi? SnapTube'ni ko'rsatadi mana, skechat qilishdi. O'zim skechatni bosamiz. Skechat APK. Mana загрузка qildi, mana uchun загрузка qilyapti mana. Bor yo'g'i 11 megabayt. O'sha 2 megabaytni qavrdim o'shani saylab olsangiz bitta klassika. Razrishinga. Qisqasi, hammalarga tavsiya qilaman, ishlatinglar juda ham qulay, profil sizlarga o'ylaymanki yoqadi. O'shancha hammalarga rahmat.